O'zbekistondagi bolalar uchun xushxabar. Davlat har oy pul to'layapti, lekin minglab bolalar bundan bexabar. Agar oilangizda bola bo'lsa, tezda ushbu videorolikni ko'ring. Kimlarga beriladi, qancha to'lanadi? Hozir aytib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Erkaklar hayoti uchun muhim funksiyalarni qo'llab-quvvatlovchi Vulkan mahsuloti. Prostata adenomasi, prostatit hamda jinsiy muammolarda sizga eng ishonchli yordamchi bo'ladi. Yaqinlikda hissiy va kuch uyg'unligini oshiradi. Mahsulot 5 va 7 kun ichida o'z ta'sirini ko'rsatishi bilan bemorlar ishonchini oqlagan. Vulkan salomatlik manbai. Diqqat! O'zbekistonda kam ta'minlangan oilalarga davlat tomonidan bolalar nafaqasi va moddiy yordam to'lab beriladi. Ushbu yordam asosan daromadi yetarli bo'lmagan, boquvchisi yo'q yoki ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga tayinlanadi. Moddiy yordam va bolalar nafaqasini olish uchun har bir oila a'zosiga to'g'ri keladigan daromadning minimal iste'mol xarajatlari 648 ming so'mdan kam bo'lishi lozim va uni siz xohlagan vaqtingizda may.gov.uz portali orqali rasmiylashtirishingiz mumkin.